Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning Andijonga tashrifi bayramdek bo'lib ketdi. Mening fikrimcha esa go'yoki ota-ona farzandini yo'qlab, hol ahvol so'rab kelganidek tuyuldi. Andijonda yangiliklar, yaxshiliklar, yangi ish o'rinlarini yaratish haqidagi xabarlari esa farzandlarga ota-onaning g'amxo'rligidek, mehribonligidek tuyuldi. Ayniqsa, yangi Andijon shaharchasini Bobur shahri deb atash tashabbusini bildirgan prezidentimizning bu fikri andijonliklar uchun juda ham quvonarli holat bo'ldi desam, mubolag'a bo'lmaydi. Aynan o'zim uchun ham yaqindagina o'tgan mana shu yilning fevral oyida viloyat hokimimiz Shuhratbek Abdurahmonov tashabbusi bilan fevral oyi Bobur oyligi deb e'lon qilingan edi va ana shunda har kim o'z g'oyasi bilan yangiliklar yaratish, yangi roliklar tayyorlash haqida tanlov e'lon qilinganida men ham o'z munosib hissamni qo'shmoqchi bo'lib, ana shu yangi Andijon adirliklarida rolik tayyorlagan edim va aytgan edimki, kim biladi deysiz, tarix ajab, tarix sirli, balki hamyurtimiz Zahiriddin Muhammad Bobur qachonlardir mana shu adirliklarda o'z yaqinlari, a'yonlari bilan, ahli ayoli bilan suhbatlashar ekan, kun kelib Andijonning bir alp o'g'loni mana shu adirliklarda mahobatli baland baland imoratlar qurishi mumkin deb xayolidan o'tkazgandir degan fikrlarni ana shu rolikda aytib o'tgan edim. Har qanday yaxshi niyatga farishtalar omin desa, ijobat bo'lar ekan. Qarangki, nazarimda Boburning o'sha armoni bo'lgan va u mana shu bugungi kunda yurtboshimizning tashabbusi bilan ushaldi, amalga oshdi. Bundan ham qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.